Toshkent viloyati Bekobod tumani 2-sovxoz bo'limiga keldik. Xudo xohlasa Andijon qora tovuqlarini boqish sirlari degan joyga keldik aziz obunachilar. Mana ko'rib turganlaringizdek, hammasi mana Andijon qora tovuqlari. Xudo xohlasa shuni tuxumidan olib ketyapmiz. 25 kunda, 21 kunda ochib chiqadi xudo xohlasa. Uni inkubatorga qo'ygan jarayonimiz va chiqqan jarayonni ham bir ko'rsatib borishga harakat qilamiz qo'limizdan kelgancha. Andijon qora tovuqlari azizlar 250-260 tagacha atrofida 280 tagacha tuxum beradi bir yilda. Bular jussasiga keladigan bo'lsak, jussasi unchalik katta emas. Jussasi mana shunaqa holatda sal kichikroq, lekin tuxum berishga nihoyatda polvon tovuqlar. Andijon qora tovuqlarining hammasi qop-qora. Ko'rtirganingizda Andijon qora tovuqlari. Ya'ni xo'rozlari o'ziga yetarli holatda bo'lsa, tuxum ochib chiqish samaradorligi nihoyatda bir yuqori bo'ladi. 80% dan 90-95% gacha ochib chiqadi. Xudo xohlasa azizlar, keyingi yilga fevraldan biz ham 2000 talik inkubatordan ikkita olib, mana shu akamizdan tuxumlardan olib ko'paytirish harakatidamiz hozirdan xudo xohlasa mana. Endi bularni tuxumlayotgan jarayonni ham bir ko'rib o'tamiz sizlar bilan birgalikda. Yana bir narsani ta'kidlab o'tish joiz deb o'ylayman. Mana shunaqa kenglik, hovlingiz keng, yog'i dala bo'ladigan bo'lsa, nihoyatda bular tez katta bo'ladi va bunaqa joyda tuxum berish samaradorligi yanada ko'payadi. Yo'qqa endi tuxumli degan joyini ham bir ko'rsatib o'tamiz. Buni nimaga boqadi deganda aziz obunachilar, 5 oydan boshlab 6 oygacha jo'jaligidan, tuxumdan chiqqandan 5-6 oyligidan tuxumga kiradi bular. Keyin yana bitta narsa, qishin yozin tuxumlayveradi, bir tekis. Qarovga bog'liq. Yaxshi qaralsa, qishin yozin tuxumlayveradi, to'xtamasdan tuxumlayveradi. Mana biz ham shu yerga kelib, Bekobod tumaniga kelib, tuxum olib ketyapmiz shu yerdan. Qani, endi tuxumli degan joylarni ham bir qator ko'rsatib o'tamiz. Tovuqlar mana shu yerda boqiladi. Molxonada chiroyli qilib bu yoqlarga qo'noqlar qilingan va tuxumli degan joy mana 3 ta tovuqimiz uncha bezovta qilmaymiz. Tuxumlar ekanda azizlar, tuxumlar mana pastga yumalab tushib kelar ekan sekingina. Tuxumni bu yerdan asta olaverasiz. Mana shu hozirgi tovuqlarimizni tuxumlari shularni olib ketib, xudo xohlasa inkubatorda ochirib, nima qilish jarayonini uni ham ko'rsatib borishga harakat qilamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Salomat bo'lasizlar. Tuxumni kattaligi yaxshigina normal. Endi hozir mana bu yoqda ham bor shunaqa. Mana shunday qilib bitta tovuq tuxumda tagiga mana tuxum yumalab tushib kelaveradi. Mana. Yani tashqaridagi tovuqlar ham bir qator ko'rsatib efirimizni yakunlaymiz. Endi bu tuxumni yumalab tushadigan qilishga nima deymiz endi? Misol uchun ko'pchiligi tovuqlar tuxumini yeb qo'yadi. Tuxumlashi bilan yeb qo'yadi. O'sha holatga juda bir yaxshi narsa ekan. Tuxumlagandan keyin tagida tuxum yumalab tushib ketadi, yo'q bo'lib qoladi. Topolmaydi. Ya'ni o'zimiz olishimizga bizga qulay bo'ladi, ham tuxumini yeb qo'yishidan saqlab qo'ygan bo'lamiz. Mana ko'rib turganlaringizdek bu yoqda molni go'ngini oldida ko'rib turganlaringizdek yumalab mazza qilib bitini to'kyapti bular desak ham bo'ladi. Bu yoqdan yana bitta qolgan tovuqlar esa har xil o'tlardan yeb qornini to'yg'izish payida yana tuxumlash jarayoniga keladigan bo'lsak, kirib tuxumlab chiqaveradi hammasi. Hovlida yurib bular 1 yilliga tuxum beradi. Yo, bu yilgi joyda bultirga qishda kirishdida. Birinchisida tuxumga kirishi. Mayda olib keldik. O'tgan yil mayda olib kelingan, mana 2026-yil hozir 2-may sanasi bilan video qilyapmiz. 2026-yil 2-may. To'g'ri ko'rsataveramiz. Obunachilar, qadrli vatandoshlar, mana bir inson, bir oila 100 ta tovuq olib, qora Andijon tovuqlaridan, jo'jasidan katta qilib, hozir tuxumlatirib yaxshigina daromad ko'ryapti. Yaxshigina oilasiga, oilaviy byudjetiga daromad olib kiryapti. Shuni ortidan uylar quryapti. Har bir tuxumini donasi 2000 so'mdan sotganda ham 100 tasi 200 ming so'm bo'lib turibdi kuniga. Bitta oilaga
200 ming 300 ming so'mdan tovuq soniga tuxum soniga qarab daromad qilinsa oilamiz uchun yaxshigina foyda bo'ladi. Pul topaman deb chet elda musofir yurtlarda sarson sargardon bo'lgandan o'zimizni yurtimizda ko'hna O'zbekistonimizda shunday daromad qilsak bo'ladi. Tuxum xo'roz agar kam bo'lib qoladigan bo'lsa, bular ochib chiqish samarasi kam bo'ladi. Mana o'tlarni yeb mazza qilib yuribdi. Yana bitta narsa, aziz obunachilar, qadrli vatandoshlar, yosh jo'jalarga xom suv berib, krandan suv berib ko'pchilik o'ldirib qo'yish holati ko'p bo'ladi. Uni ham aytib o'tib ketaverdik qatorda. Orada misol uchun azlar jo'jaga qaynab sovutilgan suv bersalaringiz, o'limga nihoyatda polvon bo'ladi. O'sha ichi qorni og'rib qolib, o'lib qolish holati kam bo'ladi. Bo'lmaydi pashti. Keyin jo'jalarga chektonikdan, Vetaptekada albatta chektonik dorisi bor. Mayda jo'jalarga chektonik berib parvarishlab qarasangiz bo'ladi. Yemiga keladigan bo'lsak, bizning atrofimizda 10 ming so'mdan start degan yem bor. Tug'ilganda misol 3 kundan keyin yem yeyishni boshlaysa bular, o'shandan chektonik berib qarasalaringiz juda bir ichlarini tozalab, vitaminda baribir semiz to'liq jo'jachalar bo'lib katta bo'laveradi. Mana shunday qilib dala joyda boqsa, misol uchun tuxum samaradorligi nihoyatda yuqori bo'ladi. O'ziga kerakli oziqalar terib yo'qdi. Nihoyatda ko'p. Andijon qora tovuqlar. Bu qora shahzoda emas lekin. Andijon qora tovuqlari bular. Mana ko'rib turganlaringizdek. Mana ichkarida tovuqlar tuxumlayapti, ko'rib turganimizdek ovozi eshitilyapti yaxshigina. Xo'roz boqish, tovuq boqish mana bunaqa bo'ladi. Yaxshilab qaralsa, tashqariga qo'yadigan bo'lsak, kataklarimizni setkasini baquvvat stalnoy setkadan qilishimiz kerak. Yerda bo'ladigan bo'lsa, yeriga ham iloji bo'lsa, mablag'ingiz yetarli bo'lmasa, yerga g'isht terish kerak yoki shepir bir ikki qarish pastiga shepir ko'mib, keyin tagini mahkamlash kerak. Tulkilar va kuchuklar kavlab ketib, tovuqlarni olib ketib, qolganini nobud qilib ketgan holatlar nihoyatda ko'p bo'ladi. O'shaning uchun nihoyatda bir parrandamizga ehtiyot bo'lishimiz kerak. Yaxshi qarab o'shanda ehtiyot qilsak, hammasi o'lmasdan katta bo'ladi. Hamma narsa qarovda baribir. Mana yoyilib mazza qilib yuribdi shuncha tovuq. 60, 70, 100 ta atrofida tovuq bor ekan bu yerda. Mana bunaqa katak qilamiz, tagini kavlab kirib ketyapti ko'pincha. Kavlab olib ketib qo'yapti kuchuklar. Tulkilar bundan avloq dala joylarda bo'lsa, tovuqlar ham bunaqa oxiram qilib qo'yibdi. Aziz obunachilar, salomat bo'lasizlar. Albatta videomiz sizga manfaatli bo'ldi deb o'ylaymiz. Imkon qadar shu parranda va darandalar bo'yicha videolar olib borishga, sizlarga yetkazib borishga harakat qilamiz qo'limizdan kelgancha azizlar. Indiklar joylariga ham borib, indiklar video qilib beramiz xudo xolasa. Siz bilmagan ma'lumotlarni qo'limizdan kelgancha bilimimiz doirasida yetkazib borishga harakat qilamiz. Hamisha olganlaringiz oltin, yeganlaringiz chirmoylan bo'lsin. Xalq orasida 24 kanaldan uzoqlashmang, like bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Rahmat, salomat bo'lasizlar.